Hi everybody, let's get started our lesson. Today we will learn about outdoor sports, unit 8, grade 5 on page 74 workbook. Assalamu alaikum qadirli o'quvchilar, demak biz bugun outdoor sports, ya'ni tashqarida o'ynaladigan sport turlarini o'rganamiz, tashqi muhitda. Demak 5-sinf o'quvchilari 8-unitni ochib olamiz, 74-bet. Bu darsimiz orqali bizni hayotimizda ko'p ishlatilmaydigan sport turlari bilan tanishamiz. Ko'p duch kelmaydigan maxsus sport turlari haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Exercise number 1, read and circle the correct words. O'qing va to'g'ri so'zlarni doirachaga oling deyilgan. Birinchi namunada bajarilibdi. You jump up and down in the sport. Bu sportda siz sakraysiz va pastga va yuqoriga sakraysiz deyildi. Demak, bu trampolin. The next, ikkinchisini o'qiyman. You do this in a very small car. Siz bu sportni juda kichkina mashinada bajarasiz deyilyapti. Demak, bu go-karting. Birinchisi, ya'ni A javob to'g'ri. Sport, ya'ni mashina, kichkina mashinachalarda sport musobaqalari o'tkaziladi, shu nazarda tutilyapti. Uchinchisi, you wear special clothes and you do this under the water. You see a lot of fish. Siz bu sportni maxsus kiyimda suv ostida suzib bajarasiz va suv ostida siz ko'p baliqlarni ko'rishingiz mumkin. Bunga scuba diving, ya'ni B javob to'g'ri. Bu akvalangchilar kiyimlarini kiyib olib, suv ostida suzib suvosti hayotini o'rganayotgan sportchilarimizni ko'rishingiz mumkin. Shu haqida gap ketilyapti. To'rtinchisi, you do this in the water close to the beach. You can see interesting sea plants and animals. Siz bu sportni plyaj, ya'ni sohil yaqinida bajarasiz va siz qiziqarli suv o'simliklari va ya'ni dengiz o'simliklari va hayvonlarni ko'rishingiz mumkin. Bu, demak, snorkeling. Bu shunday sportki, burunga maxsus trubichka qadab olinadi. Suvga uncha chuqur sho'ng'imagan holda, ya'ni plyajga yaqin joyda, sohilga yaqin joyda sayoz dengizni ostini ko'rgan holda suzishiga aytiladi. Chuqur kirib ketilmaydi, ya'ni chuqur kirish uchun biz scuba diving aytdik. Bu suvni yuzasida suziladigan sport turi hisoblanadi. 5-so you go for a very long walk for this activity. Siz bu mashg'ulotni qilishingiz uchun uzoq safarni piyoda yurishingiz kerak bo'ladi. Bu hiking yuqorida aytdim shekilli yo aytmadimmi? Hiking bu uzoq masofali piyoda yurish sport hisoblanadi. Tushunarliga piyoda yurib sayr qilib bu sportni bajarish mumkin ekan. Faqat sharti piyoda yurish. Oltinchisi, you do both the sports on what? Xo'p, you do both the sports on boats on water. Siz bu sportlarni ham qayiqda ham suvda qilish, ya'ni bajarishingiz mumkin. Javoblarni o'qiyman. Ham suvda ham qayiqda ekan. Rock climbing bo'lmaydi. B javob deb windsurfing ham yo'q. Demak, C javobni to'g'ri deb hisoblaymiz. Canoeing and rowing. Demak, bu eshkak eshish hamda kichik taxtachada, ya'ni kichik maxsus board bo'ladi. Shunda taxtachada eshkak ezib, eshib suziladi. Demak, tushunarliga bu. Xo'p, kings, you can do this on a mountain. You use your hands and your feet. Siz bu sportni tog'da sportda tog'da shug'ullanishingiz mumkin. Bunda sizga qo'llaringiz va oyoqlaringiz yordam beradi deyapti. Bu rock climbing, ya'ni toqqa chiqish sporti, ya'ni cho'qqini zabt etish sporti. 8-chi, you do this in the water but not in a boat. Siz bu sportni suvda bajarasiz, lekin qayiqda emas. Bu bodyboarding. Demak, bodyboardingda bunda bizga qayiq kerak bo'lmaydi. Kichkina o'sha maxsus taxtacha bo'ladi. Qayiqdan ham ingichka, o'sha taxtachani ustiga chiqib suzib yuriladi. 9-chi, you need a board and a wind to do this.
Siz bu sportni qilishingiz uchun maxsus taxtacha sizga kerak bo'ladi va biroz shamol kerak bo'ladi. Bu windsurfing, ya'ni shamolda suzib yurish sporti, ya'ni shamol keladida sizni o'sha taxtachangizni suradi. O'sha shamol kuchi bilan siz dengiz yuzasida suzasiz. Yoki qanaqa tushuntirsam ekan, shamol yordamida suzish hisoblanadi xullas. Windsurfing deb aytamiz o'zbek tilida ham, lekin ingliz tilida windsurfing deb o'qiladi. Mana shu yangi turdagi sport turlarini o'rganib oldik. Mana endi ikkinchi mashqqa o'tamiz. Complete the sentences. Use the words from activity one and your own ideas. Quyidagi gaplarni birinchi mashqdagi so'zlardan hamda o'zingizni shaxsiy fikrlaringizdan foydalangan holda to'ldiring deyilgan. Birinchisi I'd like to go canoeing because men canoe sport bilan shug'ullanishni xohlayman. Chunki deyilyapti. Bu yerga nima uchun borishingiz haqida qisqacha sababini berishingiz kerak. Masalan, bu canoeing aytdim, eshish sporti hisoblanadi. Chunki deymanda nima sabab bildirsak bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimdek, bu eshkak eshish sportda, ya'ni qo'ldan ko'proq kuch talab qiladi, muskullarimizni ishlatishga yordam beradi. Shuning uchun bu meni muskulimga ishlatishiga yordam beradi deb yozamiz. Chunki muskulimga foyda. Because o'zi yozilgan, chunki so'zi it is help. Pastdan yozaman, bu yer sig'mas ekan. Because it helps to work my muscle. Bu degani muskulimni ishlatishimga yordam beradi, ya'ni kuchli qilib muskulim mustahkam bo'lishga yordam beradi deyilyapti. Keyingisiga o'tamiz. I'd like, bu yerga endi demak qolgan sportlar o'zimiz tanlab va fikrimizni ham yozishimiz kerak, chunki ya'ni sababini ko'rsatishimiz kerak. I'd like, ikkinchisiga yozdim, hiking deb yozaman. Mana bu yerga hiking, ya'ni piyoda yurish sportini yozaman va sababini bildiraman. Because it piyoda ko'p yursak nima bo'ladi? Ko'p yursak figuramiz kelishgan chiroyli bo'ladi, tanamizga ortiqcha yog'lar chiqib ketadi. Yana shuningdek bu sport orqali qiynalmagan holda chiroyli shapega, ya'ni figuraga ega bo'lamiz. Shuni yozaman. Because it can help me to get in shape. Mana u menga yordam beradi chiroyli qomatga ega bo'lishimda, ya'ni figuramni saqlab qolishimda. Keyingi mashq o'tam, keyingi uchinchiga yana bir misol yozaman, u yog'ini o'zingiz davom ettirasiz. Masalan, yana scuba divingni tanlab ko'rishim mumkin. Mana shu uchinchisiga scuba diving yozganimdan keyin sababini bildiraman. Sababi suv osti jonivorlarni o'rganishni xohlayman deb yozaman. Because I really love to watch the life. Qarang, davomini yuqorida yozaman. The life under water. Mana suv ostidagi, haqiqatdan ham suv ostidagi hayotga qiziqaman deyilyapti. Demak, boshida because dagi I really love to watch degandan keyin the life under the water deganini qo'shib qo'yamiz. Menga haqiqatdan ham suv ostini o'rganish, suv osti hayotini o'rganishni juda ham yoqadi degan mashqni yozdim. Uchinchi mashq qaraymiz. Look and write the sentences. Qarang va gaplarni yozing deyilgan. Demak, bu yerda ikkita bolani kun tartibi ko'rsatilgan bajarilgan ishlar haqida, Haley hamda Fred
Saturday bu şamba günü, last weekend utkan ayak şamba, yani utkan dam oluş günleri degani. Bu yerde ptichka belgisi koyulgan, bu bajargan iş hareketleri, cross yani x belgisi koyulgan, bu bajarmagan iş hareketleri hakkında. Biz utkan zamanı utup, mana şu utkan zamanı kap tuzuşunu organışımız gerek. Bu maşık orkali sizler vücuda kol geladı. Birincisi demek, namını da berildi. Hallie went rowing on Saturday. Hallie şamba günü eşke bordu. Karaymaz bana şamba günü demek eşke bordu turuptu. Birinci suratta şunun için bordu da berildi. Devam et yaptı. She demek Hallie bu kız bola. Şunun için she deyip getir yaptı. Windsurf kıldı mı? Windsurf degani bu şamolda uçuş. Yani bana pasta turuptu. Yok, windsurfing kılmadı. Şunun için she yazılırken gəbini kattırak kuru yazamam bana. She didn't, yani utkan zaman inkar şeklini yasayımız, didn't go windsurfing. Windsurfing sözünü koşup koyun. Bana çünarlıge. Good. Kenge üçüncüsü she body boarding durdu. Demek o body boarding'e bordu mu? Bir orada durdu bana body boarding. Yani küçük mahsus tahtacada yot bugün halde ton kollar küçüde uç body boarding deyiladı. Bu işini ham kılmaktı. Yani inkar yapacağımız bir yerge she did not didn't kısa kılıp go bodyboarding de biraz koyamaz. Bana hop turtuncu gel Fred'ke geldik. Fred trampolin kıldı mı? Karaymaz resimge. Yok. Şunun için bunu inkar şekli yazayımız. Fred didn't go trampoline. Trampoline hatora yazdım. Ben tepeden kara olası spot turuna. Trampoline. Kengisi 5. gap go-karting yani maşina sportta da şuğullandı mı? Birinci surat durup da albatta. Demek he went go-karting de bir yazamaz. Demek go-karting bulan şuğullandı. Go-karting'e bu arada. Kengisi they hiking. Ular birgalikda piyoda sayohatga chiqishdi mi deyapti. Ikkovini qaraymiz. Ikkalasida ham piyoda sayrga chiqish belgisi turibdi. Demak, ikkovi ham borishdi. Shuning uchun they went hiking deb yozamiz. Mana shu bilan mashq tugadi. 4-chi mashq qaraymiz. Look at activities. Three complete questions and write answers. 3-chi mashqni qarang va savollar tuzib, unga javoblar ham yozing deyilgan. O'tgan zamonda, demak, gap tuzishni o'rgandik. Endi savol tuzishni o'rganamiz hamda savolga javob berishni o'rganamiz. Buni maktabda o'qituvchingiz ham juda yaxshi o'rgatgan bo'lsa kerak. 1-chi mashq. Did Hallie go scuba diving? No, she didn't. Hallie scuba diving'e bordi mı? Yok. Kengisi did Fred. Birinci mana shu yerga did qo'yamiz. Did Fred go'ni yana yozamiz mana yerga. Rock climbing. Yuqoridagi did va go'ni olib tushib qo'yamiz. Rock climbing'ga bordi mı? Yo'q ekan. Demak, no. Javobida no. Shinoniga he qo'yamiz, chunki Fred o'g'il bola. He didn't deb yozamiz javobida. Tushunarlimi? Mana endi 3-chi mashq qaraymiz. Did, yana did o'zini yozamiz to'liq shakl, chunki hammasi did ketadi, hamma shaxsga. Did they
go bodyboarding. Ular bodyboarding'e borishdi mi? Ya'ni kichkina taxtachada surishga deyilyapti. Mana ikkalasida ham yo'q. Demak, no. No, ya'ni javobiga yozam no, they don't. They didn't. Uzr. Don't emas, didn't o'tgan zamonda didn't ishlatiladi. 4-inchisi did, ya'ni yozamiz Fred do windsurfing. Do deymiz. Basportga do, basportga go bo'ladi. Buni asta-sekin yuqori sinflarga o'tgan saringiz ajratishni boshlaysiz. Demak, windsurfing qildimi? Fred, ya'ni shamol yordamida uchish turibdi. Yes, he did deb yozamiz. Mana keyingisi Hallie'ga o'tamiz. Did Hallie? Mana bu yerga did yozamiz. Did Hallie go canoeing? Yoki do desak ham bo'ladi. Ya'ni canoeing qildimi? Do canoeing. Hallie'ga qaraymiz. Bu canoe degani kichikroq kemaga o'xshagan kichikroq maxsus taxtachada eshkak ish tushuniladi. Mana rasmda ketma-ket berilgan. Yuqoridagi canoeing bo'lsa, pastdagi rowing bo'ladi. Bir-biriga o'xshash sport. Ikkalasida ham eshkak ishlatiladi, ya'ni qayiqda suzib, taxtachalar yordamida o'zimizni harakatlantiramiz. Demak, boribdi bu ishni, ya'ni bu sport bilan shug'ullanib shuning uchun yes, mana bu yerga yozamiz. Yes, she did deb yozib qo'yamiz. Mana yangi turdagi sportlarni sizga tushunish ancha qiyin bo'layotgan bo'lsa kerak, lekin mana shu darsimiz mobaynida suratlar bilan tushunib, ancha tushunib qolasizlar. Balki kelajakda shu sportlarni shug'ullanishni yo'lga qo'yasizlar, balki bizda unchalik mashhur bo'lmagan, lekin mana Yevropada bu sportlar juda ham mashhurlashgan. Bizda unchalik rang-barang emas sport turlari, asosan futbol, tennis, basketbol, boks xolos. Bu turdagi extreme sportlar deyiladi, ya'ni o'ta kuch talab qiladigan, his-hayajon talab qiladigan va adrenal ishlab chiqishga majbur qiladigan, ya'ni scuba diving, rock climbing kabi, ya'ni boarding, surfing kabilar uncha rivojlanmagan. 5-inchisi, answer the questions about you. O'zingiz haqingizda savollarga javob bering. What did you do last Saturday? O'tgan shanba kuni nima ish qildingiz? For example, masalan, o'tgan shanba kuni men sayrga chiqdim, ya'ni hiking qildim deylik. I went no, I went. I did hiking. Bunga do ishlatiladi, sorry. Yana boshqa ishlar yozish mumkin. Masalan, I helped house chores deylik. Masalan, uy ishlarida yordam berdim. Agar bizga asosan qaysi sport bilan shug'ullanganligimiz haqida savol berilayotgan bo'lsa, sportlardan birortasini qo'yishingiz kerak bo'ladi. Men bu yerda haqiqiy qilgan ishimni yozdim. Ikkinchisi, what did your friend do last weekend? O'tgan dam olish kunlari, masalan, Saturday bilan Sunday, shanba yakshanbani ular umumiy qilib weekend deyishadi, ya'ni ikki kunni dam olish kunlari hisoblanadi. O'sha kuni do'stingiz nima qildi deyapti? Javob beramiz. My friend played football deylik. Futbol o'ynabdi mana. O'zimiz sport yozib qo'ydik osongina mana. Did you go hiking last month? Demak, o'tgan hafta piyoda yurish sport bilan shug'ullandingizmi? Ya'ni shunga bordingizmi? Shunaqa qildingizmi deyilyapti. Demak, hikingga go qo'yilyapti. Mana yuqorida xato o'qigan bo'lsak, to'g'rilab qo'yasizlar. Go bilan qo'yilar ekan. Yes, I did. Ya'ni bu sport bilan shug'ullandim. Ya'ni piyoda ko'p sayohat qildim. Albatta, bu to'g'ri. Qisqa qilib yes, I did deymiz bu savolga. Keyingisi, did you go to school last week? O'tgan hafta maktabga bordingizmi? Yes, I did. Mana shu
oxirdagi 3 va 4-inchi savollarga qisqa qilib yes I did, no I didn't deb qisqa javob beriladi. Chunki bular umumiy savol turi hisoblanadi. Yuqoridagi ikkita savol esa maxsus so'rovga hisoblanib, bunga to'liq javob qilinishni, to'liq javob berishni talab qilinadi. Buni katta sinf bo'lganda albatta o'rganib olasizlar. Yoki shu kunlarda ham albatta ustozingizdan so'rab bilib oling. Read and write the questions and answer. O'qing, savollar tuzing va javob bering deyilgan. Jan. January, February, March, April, May. Demak, Jan'ning yanvar, fevral, may, april oylarida shug'ullanadigan sportlari haqida yozilgan. Bu yerda timetable ko'rsatilgan. Pastda Eddie'niki hamda Kate'ni ham turibdi. Mana 3ta bolalar, qizlarnikini ko'rsatildi. Mana shunaqa nima ish qilish haqida, ya'ni qaysi sport bilan qaysi oyda shug'ullanishni reja qilib qo'yganligi haqida jadval ko'rsatilgan. Paul, when did you go windsurfing? Paul savol beradi Jenga, qachon windsurfingga borasan, ya'ni shamolda uzish uchish sportiga borasan? I went windsurfing in qachon boarding deb so'rayapti. Men mart oyida bordim deb javob beryapti. Hozir mana Jendagi mart oyini qaraymiz. Haqiqatdan mana windsurfing turibdi. Keyingisi Paul savol beradi Jenga, ya'ni may oyida go-karting qildingmi? Ya'ni mashina sporti shug'ullaning deb savol berishni o'rganishimiz kerak. Xo'p, when did you mana bu yerga yozamiz. Mana bu yerga when did you katta qilib uni pastda yozib beraman. When did you go-karting? Bu yerda ikkita go-liga chalg'imang, bittasi sport turi, bittasi savolimizning bir qismi va so'rov belgi qo'yamiz. Qachon sen mashina sporti bilan shug'ullanding? Demak, may oyida ekan. I went javob beramiz javobida Jenga I went in May deb yozib qo'ysak bo'ldi mana javobi. Keyingisi ikkinchi, uchinchi Paul Jenga savol beradi. Va snowboarding haqida savol berish kerak ekan. Qaraymiz, snowboarding January deb berilgan ekan. Javobida hech narsa berilmagan. Demak, yozamiz. When did you go snowboarding deb yozib qo'yamiz. Savol tuzdik mana Polga. When did you go snowboarding? Endi Jen javob beradi snowboardga qachon borganligi haqida. Yanvar oyida borgan ekan. I went. Jenga javob beramiz qaraylar. In January deb yozib qo'yamiz. Mana keyingisi 4-inchisi Jenga savol beradi. Xo'p. Paul rowing qo'shib ketishimiz kerak ekan. Rowing mana aprelda turibdi. Xo'p. Rowingga qachon bording deyishimiz kerak. Qani. Ben go rowing. Rowing o'zdiribdi. Mana yuqorida keyin javob beramiz Jenga. Rowingga demak aprelda bordim. I went in April. Jenga mana to'g'ri yozdik hozir. En Paul yana savol beradi. Trampolin bilan qachon shug'ullanding? Ya'ni qachon trampolin qilding deb savol berish kerak. When did you do trampoline? Mana so'rov belgi qo'yamiz. Demak, javobda in February deb yozib qo'ysak bo'ldi mana. Xo'p, Eddie hamda Kate turibdi bu hali. Buni 7-chi savolda tuzarkanmiz buni savol va javobini qaraymiz. Kate, did you go windsurfing last year? O'tgan yili windsurfingga bordingmi?
Windsurfing bile şoğullandın mı? Eddie'ye soru veriyor. Yes, I did. Ha. Eddie'ye karaymaz. Windsurfing Mart ayda durup da bana iş hareket bacarı bulunan Mart ayda günü gösteriliyor. So did I. Min ham dedi. Demek windsurfing Kate de ham varken April ayda. So did I. Min ham degene. Şunarlı ki. Hop, daha mı varken yapınam? When did you go windsurfing? Hop. Demek when did kigen you ne yazamız? Kigen go. When did you go? Windsurf dağıldın, go koyup koyamız. When did you go windsurfing? Sen kaçan bordin? Windsurfing'e deyle yaptı. In, adını karayımız. Kaysa ayı deyke, Mart deyke. March de böyle koyamız. In March. Kate'e geldik. Oh, I windsurfing in. Demek, men windsurfing'e kaçan bordum diyordu. I went windsurfing in April. Bu April'da borga. Aydaki wind yazamız bana bir örgü. When windsurfing durdu. In March yazıp koyamız bana. Yok. April yazamız. Sorry. April. Mart'ta Eddie borga neydi? April'da Kate borda. Kendisi Eddie. Sağol beriyordu. When did you go canoeing? Bana bir örgü. Demek did you canoeing de bir yazamız. Did de özünü yazamız. You go canoeing. Canoeing resmi karayımız. Bora kemen mayoyu da. Yes I did de yazamız. Kate ke yes I did. Ha bordum. Hop. So I did the bills crimes. Eddie job period. Minham. So I did. İndi kaçan boarding de job periyodumuz. Gap yaman doğumdan yazamız. When did you go canoeing? Tolu yazasız. Tepede ben kısa yazdım. Kaçan kaysa oydu boarding canoeing'e değildi. May ayda borganiga qaraymiz mana. I went in May deb yozib qo'yamiz mana. In May. Keyingisam I see I went canoeing in ha ko'rdim. Ko'rdim demayapti. Ha, tushunarli deyapti bu yerda. See degan tushunmoq ma'nosi. Tushunarli men ham canoeingga April ayda borgandım deb yozamiz. I o'z ay turibdi mana. Went keyin mana bu canoeing yozamiz. In edi mana yuqorida aytdik April. Aprelda borgan ekan. Bo'ldi, mashq ham tugadi. Keyingi betga qaraymiz. Read the story again. Match and then number. Hikoyani qayta o'qing, solishtiring va raqamlab chiqing. Ketma-ketlik deyilgan. Uning uchun students bookdan mana shu hikoyani topib olamiz. Mana student bookni topib oldim. Kitobimiz 95-betida o'sha yuqorida aytilgan hikoyani oldi o'qib olamiz. Unda oldin e'tiboringiz bir narsaga qaratmay, demak, sinf kitobida, student book, ya'ni maktabda sizga o'qituvchingiz yuqorida sanab o'tgan sport turlarini mana mech qilishni o'rgatdilar. Mana bir-biriga solishtirib, mana rasmlarga qaysi sport turi to'g'ri kelishini qo'yib chiqing deilgan. Shunga qarab qaysi sport ingliz tilida qanday aytilishini rasmlardan foydalangan holda yaxshilab yodlab olasiz degan umiddaman. Qarang, juda ham yorqin ifodalab ko'rsatilgan. Masalan, bu yerda mana snorkeling mana alohida chiroyli ko'rsatilgan mana scuba diving 10-sida turibdi mana
alohida kiyimlar bilan. Mana go-karting to'rda turibdi, mana rock climbing ikkida turibdi. Mana shu tarzda ko'rib, yaxshilab o'rganib oling. Unda mana bizga aytilgan topshiriqni bajaramiz. Buni eshiting va o'qing deilgan. Bir eshitguncha vaqtimiz ketadi, o'qib chiqamiz yaxshisi. Demak, birinchidagi javob Good job, kids. You finished the quiz. Now off you fly and collect your prize. Demak, planshetda quyidagi yozib turibdi. Bolalar juda ham yaxshi. Siz quizni tugatdingiz deyapti. Endi siz uchib ketishingiz mumkin narsalaringizni. Demak, yig'ing. Demak, your prize. Mukofot bo'lishi mumkin deyapti. Where can we find something to fly? Biz uchish uchun where, ya'ni qayerni topishimiz kerak bo'ladi deyapti. Ikkinchiga qarang, look there is a helicopter up there. Qarang bu yerda vertolyot bor ekan deyapti. Mana cho'qqining ustiga chiqdi. E'tibor berganmizlar qanchada chirmashib rock climb qilib cho'qqiga chiqishdi. U yerda bitta vertolyot bor ekan. Yes, but how do we get there? Ha, lekin biz u yerga qanday yetib olamiz? We can go rock climbing. Uchinchiga o'qiyapman. Demak, biz rock climbing, ya'ni cho'qqi, ya'ni qoya toshlarga chirmashib sport bilan yetib olishimiz mumkin o'sha helikopterga, ya'ni vertolyotga deyilyapti. Okay, but we should be safe. Put on your helmets and follow me. Yaxshi, unday bo'lsa biz xavfsiz bo'lishimiz kerak. Helmet degani bu bosh kiyim, kaska, ya'ni kaska va maxsus kiyimlarni kiyib ol, men bilan ergashing deyapti. Mana yosh kattaroq sayohatchimiz 4-chisi come on kids, hold on tight to the ropes. Kelinglar bolalar, arqonni mahkamroq ushlanglar. Mana tortib olish yuqori, it's our town. Mana bizning shahrimiz and there is a library. Mana kutubxonamiz. Vertolyot ichida uchib ketishyapti. Demak, o'zlarini yurtiga yetib kelib qolishdi. Thank you for your help, Sofia. Sofia, yordam uchun rahmat. Do you have to go home? Uyga ketishingiz kerakmi? Yes, I do, but it was fun. Ha, ketishim kerak, lekin juda qiziqarli bo'ldi ya sayohatimiz deyapti. Goodbye, Sofia. See you again soon. Xayr, Sofia. Tezda ko'rishguncha. Good job. How did you find out the answer? Zo'r ish bo'pti-ku. Qanday qilib javob topdinglar? Barakalla, deyapti. It's a long story, bu juda ham uzun hikoya. Demak, o'qib oldik, endi workbook'ga qayt. Mana workbook 8-chi aytilganda, hikoyani o'qing va raqamlab chiqing deyilgan. Birinchi qiladigan ishimiz birdan mana shu 5-gacha bo'lgan iboralarni A'dan E'gacha bo'lgan iboralar bilan birlashtiramiz. The children are looking for E qo'yilgan. Something to play, ya'ni uchish uchun nimadir qidirib ko'rishdi. It's time for go rock climbing. B qo'yamiz ikkinchisiga. Ya'ni mana bu yerga B ni moslashtiramiz. Ya'ni rock climbing bilan shug'ullanish vaqti keldi. They fly back to the library. Ular kutubxonaga qaytib borishdi deyilyapti. C. Keyingisi to get to the helicopter they should they should go rock climbing. To get to the helicopter they should put on helmets to be safe. Xo'p. Demak, yana boshidan qaytaramiz. Mana it's time for Sofia to go home. Sofiyani uyga qaytish vaqti bo'lgandi. Mana boshqatdan qo'yib chiqaman. B emas, C. Mana to'g'riladim xatoni. To'g'ridan to'g'ri bajaratgandim. Shuning uchun ozgina xato uchun uzr. They fly back to the library. Kingsley D qo'yamiz. Undan keyin esa to get to the helicopter they should go rock climbing. Mana shunga B qo'yamiz.
Kings, they put on helmets to be safe. Ey, koyamız. Maşı tarzda koyup alıyla. Endi hikayela ketim ketilin koyup çıkayımız. Birincisi, children are looking for something to fly. Bolalar uçuş için nimadır kıdırıştı. Hop, kençi. Demek, ular birinci helmetlerini kiyip oluşturdu. Yani, xavfsizlikni ta'minlash maqsadida bosh kiyimlarini, kaskalarni kiyib olishdi. İki qo'yamiz mana bu yerga. Ya'ni oxiriga iki qo'yamiz. Demak, ular rock climbing bilan o'sha yuqoriga chiqib ketishga to'g'ri keldi. Ya'ni cho'qqiga chiqish. Keyin Sofiyani xo'p, kutubxonaga yetib, kutubxona to'g'risida tushib qolishdi. Keyin mana bu yerda u uchni tepasida, keyin oxirgisi birni pastiga 5ni qo'yamiz va nihoyat Sofiya uyiga yetib borish kerak bo'ldi. Uyga ketish vaqti bo'ldi deyilib. Mana shu tarzda qo'yib chiqamiz. Demak, 1, 5, 4, 3, 2 shu tarzda hikoyalar ketma-ketlik qo'yib chiqinglar. 9-chi use words in the box to write answers. Quti ichidagi so'zlardan javoblarni yozishda foydalaning. You can fly in this helicopter. Demak, vertolyotda uchishingiz mumkin deyilyapti. You should use ropes and helmets to do this. Sizga arqonlar va kaska kerak bo'ladi bu sport shug'ullanish uchun. Rock climbing. Ikkinchisi, Sofiya comes from this place. Sofiya bu joydan keldi. Demak, bu turib tursin. 4-chi o'tamiz. The children got all the answers to win this this quiz deymiz. Ya'ni bolalar bu topishmoq topish uchun barcha quizlarni bajardi deyapti. Sophia, Ruby and Jack say this to each other. Sophia, Ruby va Jack bir-biriga goodbye deyishdi. 5-chisi. Uchinchisiga esa mana Kolumbiya qo'yamiz. Ya'ni bu Sofiya Kolumbiyadan kepti. Va mana bu yerga esa to'ra quizni bajarishdi. Shu tarzda qo'yib chiqinglar. 10-chisi final answer sentence that shows the value be safe. Be safe degani bu xavfsiz bo'lish, xavfsiz bo'lish ma'nosini anglatuvchi gaplar tushing deyapti. Always stop at the red light. Har doim qizil chiroqda to'xtang. Ya'ni svetofor qizil chiroq nazarda tutilyapti. Xo'p, suzishni o'rganing degan gap turibdi. Learn to swim deb yozib qo'yamiz, to'g'rilab buni. Learn. Shunday learn bilan to'ni o'rnini almashtirib yozamiz mana. Learn to swim. Suzishni o'rganing. Bu ham xavfsizlik nimasi, chorasi. Keyingisi velosipedingizni sekinroq haydang. Ride your bike slowly, slowly sekin degan ravish mana. Keyingisi. Xo'p. Don't eat your food quickly. Ovqatingizni tez yemang. Don't eat your food very quickly. Mana shu tarzda yozamiz. Xo'p, reading mashqiga qaraymiz. Xo'p, rasmga qarasangiz, bu yerda snorkeling qilyapti qiz. Look and complete Tony's story. Use the words in the box. Qutidagi so'zlardan foydalanib, Tony'ning hikoyasini o'qib chiqing deyiladi va to'ldiring tushib qolgan qismlarni deyilyapti. Qutichi ichidagi so'zlar oldin tarjima qilamiz. Bodyboarding bu o'sha
Yukarıda Etibutkam diye bir yer suzuş sportu. Bu kitap swimming suzuş whale watching. Akulalarını tamamla akulemez belki kitlerini tamaşa kılış, swimming suzuş, windsurfing ve şamalda suzuş. Şamal yordamı suzuş. My Favorite Day by Tony. Tony tamamlayın köy kette. Benim yoktırgan günüm. My favorite day happened last July. Benim yoktırgan günüm ötken cümada buldu. My family and I went to the beach. Biz oylamız bilan sohilge bordik. They are all sportier than me. Ular menden göre anca sport bilan yani sport bilan şugullanıcı sportçılardır. Menden göre anca sportni yaxshi ko'ruvchilardir. My dad likes swimming. Dadamlar suzishni yaxshi ko'radi. My sister likes windsurfing deb ko'ramiz. Qani? Okay, mana bu yerga windsurfing yozamiz 2 ga. My mom always goes whale watching, masalan. Mening oyim doim kitlarni tomosha qilishga boradi. So they played sports and I just read my books. Demak shunday qilib ular sportlarni shug'ullanishadi, men esa kitob o'qidim. I was so bored. Men juda zerikdim. The beach isn't my favorite place. Plaj mening yoqtirgan joyim emas ekan. Then I saw a man. Keyin bir odamni ko'rdim. He was really excited. U juda ham hayajonlangan. And he pointed at the ocean. U okeanga qarab qo'lini ko'rsatdi. Demak, I looked at the ocean and I saw a tail. Men okeanga qaradim va dumni ko'rib qoldim. Then two tails. Keyin ikkita bo'ldi. Ikkita dum bo'ldi. Then I used the man's special glasses called binoculars. Keyin men bu odamning maxsus aniq nima deydi binoklarni. Xo'p. Binokl deymiz, ya'ni binokldan foydalandimda I saw whales, ya'ni kitlarni ko'rib qoldim. While watching, demak, whales. While watching in the ocean deylik. Suzib yurganligini ko'rib qoldim. Xo'p, I was really excited. Juda ham hayajonda edim. Whales are very big and very beautiful. Kitlar juda ham katta va chiroyli ekan. They are so cool. Ular juda ham ajoyib ekan. Now I am not bored at the beach because I love whale watching. Oxiriga whale watching tushadi 6 ga. Biz buni adash bo'yinda oyasiga qo'yib yubordik. Ya'ni 3 ga 3 kuni qo'ymamiz. 3 ga rasmga qarasak, demak, swimming qo'yamiz. 3 ga swimming. Qizaloq esa, ya'ni singlisiga esa bodyboarding deymiz. O'zi mana suratda ko'rsatib qo'yilgan ekan. Ya'ni taxtachada uchish yo'qar ekan. Shunaqa qo'yib chiqamiz. Hikoyani o'qib oldik. Tushunarli bo'ldi, demak. Xo'p. Tushunarli bo'lganmiz. Yana bir marta javobini aytib o'taman. 1 ga swimming qo'yildi, 2 ga. 2 ga, demak. Bodyboarding bo'ldi. Bodyboarding, ya'ni singlisi taxtachada uchishni yaxshi ko'radi. Uchinchisiga oyisiga windsurfing qo'yamiz. Oyisiga, ya'ni mana oyisi suratda windsurfing qilyapti. Suratga qaramay aytibman bo'yinda. Book qo'ydik 4 ga, books, ya'ni kitob o'qishni qo'ydik. 5-inchisiga I saw whales. Yana bitta swimming bora. Xo'p. Swimming deylik. Ya'ni kitlar suvda okeanda suzib yurganini ko'rdim va hayajonlandim va menga endi dengiz, ya'ni plyaj zerikarli emas. Men kitlar tomosha qilishni, ya'ni whale watching qo'yamiz bu yerga 6 ga. Whale watching juda ham yoqib qoldi menga. 12-inchisi, look at activity 11, answer the question, savollarga javob berarkanmiz. 11-inchi mashqqa qaratilgan savollarga, when did Tony's favorite day happen? Tony'ning yoqtirgan kuni qachon sodir bo'ldi? Last July, ya'ni o'tgan iyulda. What is Tony's family like? Tony'ning oilasi nimani yoqtirardi? Ularning oilasi sportni yaxshi ko'rishadi. Shuni yozishimiz kerak.
his family. Likes, like deyimiz köplüydü. Likes demek sports. Yoki sportni o'rniga siz to'liq qilib swimming, bodybuilding, ya'ni ularni yoqtirgan sportlarni yozib chiqamiz. Windsurfing deb tushunarliga. Keyin why was Tony bored? Nima uchun Tom zerikdi? Chunki faqat kitob o'qib o'tirardi. Yozamiz sababini because he read books. Nima uchun 4-chi aytilib Tony hayajonlanib ketdi? Chunki u kitlarni ko'rib qoldi. Because deymiz yana javobida. Why bilan berilgan savollarga because deb javob qaytaramiz. Because he saw whales. Ana. Patience, why do you think this was Tony's favorite day? Nima uchun bu Tony'ning yoqtirgan kuni deb hisoblaysiz? Nima uchun shunday deb o'ylaysiz? Chunki u demak while watching'ni ko'rishga muvaffaq bo'ldi. While watching ya'ni kitlarni ko'rishga muvaffaq bo'ldi. Shuni yozamiz because he saw some whales. Mana bir necha kitlarni ko'rib qolishi uchun hayajonlanib ketdi. Tortoise, how to use so very and really. So very really so'zlarni ishlatish haqida maslahat beryapti. So very and really before words to make things bigger and stronger. Biz bu demak so very really'ni biror narsani tasvirlayotganda yana ham oshirtirib ya'ni kattaroq kuchliroq deyish uchun mana shu so'zlarni ishlatamiz. Ya'ni so juda o'ta degani very ham juda degani really rostdan ham juda ham degani ya'ni exclamationni bildiradi ya'ni hayajonlanishni anglatadi. This cake is really good. Bu birinchi nimani mashqni namunani o'qiyapman. Chunki this cake is really good degani bu juda ham yaxshi ekan-ku bu tort deyapti. Tony is so nice. Tony qanday yaxshi ya. Mana oshirtirib gapiryapti, e'tibor bergan bo'lsanglar. Nutqqa ham, ohangga ham e'tibor beringlar. That whale is really big. Bu kit juda ham katta ekan-ku, deyapti. Mana hayajonni bildiryapti. Right? Tony story again and it's a cool story that makes him stronger. Yuqoridagi Tonyning hikoyasini qayta o'qib, mana shu narsalarni yana ham kuchaytirib ko'rsatilgan gaplarni ya'ni so reallylar bilan ko'rsatilgan gaplarni circle qilib doiraga olar ekanmiz. Keyingi mashqqa qaraymiz. Think of time you were excited or interested, make notes about it. Siz o'ylashingiz kerak ekan shunday vaqtingizni. O'sha vaqtda siz hayajonlangan yoki biror narsaga qiziqqan bo'lgan vaqtingiz bo'lishi kerak ekan va u haqda qisqacha noutlar yozib qo'yamiz. Belgilar, ya'ni who was there? Ya'ni shu yerda kim bor edi? What happened? Nima sodir bo'ldi? What, when, qachon va nima uchun? Va hissiyotlaringizni va fikringizni yozishingiz kerak ekan. Men qisqacha namuna ko'rsataman. Doimgidek siz esa o'zingizni yozasiz. Who was there? Demak, with my family. Maniki with my family yozaman. What happened? Qachon sodir bo'ldi? Masalan, last weekend deylik, o'tgan hafta oxirida. Nima sodir bo'ldi va qachon deyilibdi? Xo'p, masalan, biz o'tgan hafta tog'ga chiqdik, tog'da demak, sirpandik va qor bo'ron o'ynadik va qorda turli xil demak aktivitilar bajardik. Masalan, qanaqa qor aktivitilar bor? Masalan, yana
sledging var, çanada uçuş, yani çanqıda uçuş var, çoqqudan sırpanıp uçuş var, şularını bacarışımız gerek, İngilizce şuların namını yazışımız gerek, mesela skating deyman, sırpanış beyan, ya ki sledging, bu çanada uçuş degeni, bana şöyle gözlemiz yani, nimaligini shuni mana shu faoliyatlarni qildik. Yana made snowman, qor bobo yasadik. Hozir mana bahor keldi, lekin men o'tgan hafta, ya'ni qishni hisoblagan holda shularni yozyapman. Tog'ga borsangiz hali ham qor bor mana. Keyingisi qachon deyapti o'sha, ya'ni kunduzi bilan, ya'ni afternoon fayta shug'ullandik, in the afternoon. Endi hissiyotlaringiz. Demak, cho'qqidan sirg'anib tushganimda men excited qildim, hayajonlandim. Yana qo'rquv ham bo'ldi, scared bo'ldi mana. Shuni yozaman va oxiri happy edim. O'zim shunaqangi xursand his qildim mana. Your own ideas va fikringiz, o'zingiz g'oyalaringiz. Demak, bu cho'qqidan sirpanish yoki skating qilish menga juda ham yoqdi. Bu sizga quvonch berar ekan, ya'ni adrenalin, bilasizlar, buni ichingizdan maxsus gormonlar ishlab chiqarishni kuchaytiradi. Cho'qqilardan sakrash, sirpanish kabi extreme sportlar, ya'ni extreme degani bu o'ta sizdan kuch, hayajon talab qiladigan sportlar, ya'ni yuqoridan sakrash, masalan parashutda sakrash, ular ham ekstrem sportlarga kiradi. Demak, menga bu juda yoqdi. O'zim fikrimni yozaman bu yerga. It is really fascinating. Sport juda ham o'ziga tortadigan sport bo'ldi men uchun. Yana bir fikr berishim mumkin. I go skating again masalan. Yana chanaga uchishga yana bormoqchiman. Chunki menga juda yoqib qoldi. Shu tarzda yozamiz. Xuddi shu yuqorida yozgan fikrlarimga o'xshatib, o'zingiz mana shu yerga bir hikoyani to'liq qilib title qo'yib, ya'ni mavzu qo'yib yozishingiz kerak. Kimdir qaysi sportga qiziqqan bo'lsa yoki hayotida qanday sportga bog'liq bo'lgan, oilaviy biror bir ta'tilga borgan joyingizda nima xursand qiladigan yoki kulgili, hayajonlantiradigan voqea bo'lgan bo'lsa, shu yerga qisqacha yozishingiz kerak. What makes our bodies move? Bizni tanamiz harakatga kelish uchun nima turtki beradi degan mavzuga. Okay, nima yordam beradi yoki turtki beradi? Read and circle the correct answers. To'g'ri javoblarni o'qib doiraga oling deyilgan. What makes our body moves? Bizni nima harakatga keltiradi? Ya'ni nima bizni tanamizni harakatlantiradi? Our bones, suyaklarimiz, muscles, muskullarimiz and joints va bo'g'imlarimiz deyilyapti. Which are our joints? Bizning bo'g'imlarimiz qaysilar? Arms and legs, knees and elbows, hands and feet. Bin tanlaymiz, tizzalar va tirsaklarimiz bizlarning bo'g'imlar hisoblanadi, qolgani tushmaydi. What moves our joints? Bizni bo'g'imlarimizni nima harakatlantiradi? Our muscles, our knees, our bones. Suyaklarimizmi, muskullarimizmi yoki tizzalarimizmi? Albatta muskullarimiz yordam beradi. Shular bizni harakatlanishimizga yordam beradi, turtki beradi. Xullas. Ikkinchi mashq. Read and write true or false. O'qing, to'g'ri yoki noto'g'ri deb belgilang. Our joints are where two bones meet. Bizning bo'g'imlarimiz ikki suyaklarimiz uchrashgan joydir. To'g'ri. There are no muscles in our legs. Bizning oyog'imizda muskullar yo'q. Xato. Muskullar bor. Men qisqa qilib F ni yozdim mana.
Üçüncüsü, we need strong bones, muscles and joints to watch TV. Biz televizyon görüşümüz için güçlü suyaklar, güçlü bakuvat, musküller kerek bo'ladi. Aksincha yo'q. Hatto bunga ham false qo'yamiz. Güçlü musküller kerek bo'lmaydi televizyon görüşü için. Dördüncüsü, our knees are between two arm bones. Bizning tizzalarimiz ikki qo'llarimiz suyaklarini orasida deyapti. Yo'q, xato. Xo'p, 5-inchisi, there are muscles in our face. Yuzimizda muskullarimiz bor. Albatta, bunga turib qo'yamiz. Agar muskullarimiz bo'lsa, masalan, qoshimizni chimirish yoki gapirish shu kabi harakatlarni qila olmasdik. Mana shular muskullarimiz yordamida harakatga kelyapti. Xo'p, 3-chi mashq, look and think which bones, muscles and joints should be strong. Qarang va o'ylab ko'ring, qaysi suyaklarimiz, muskullarimiz va ya'ni joints degani bo'g'im dediga, bo'g'imlarimiz kuchli bo'lish kerak deyilyapti. Rock climbingga qaraymiz, arm bones, muscles and elbow joints. Qo'l suyaklarimiz, muskullarimiz va yelka bo'g'imlarimiz, yelkalarimiz kuchli bo'lishi kerak deyapti. Keyingisiga suzish ko'rsatilyaptimi? Suratni yaqinlashtiramiz hozir. Sakrash ekan, tramplinda sakrash uchun bizga oyoq muskullarimiz kuchli bo'lishi kerak. Shuni yozib qo'yamiz. Demak, bu yerga oyoq fit muscle. Mana shu ikkiga yozamiz, virgul. Yana tizzalarimiz, bo'g'imlarimiz, knees joints. Tizza bo'g'imlarimiz mana yozdim. Kuchli bo'lish kerak mana. Keyingisi suzish sportida, ya'ni bu rowing. Yuqorida o'tgandik, rowing. Bunda bizga kuchli muskullar, qo'l muskullarimiz kuchli bo'lishi kerak. Shuni yozamiz. Arm, ya'ni suyaklarimiz ham arm bones and muscles kuchli bo'lishi kerak bunga. Keyingisi, xo'p, qanaqa sport turi ekan? Sorry, ana yaxshilab qaranglar, nima sport turi bu? Yugurish ekan. Finishga yetib kelishibdi. Buning uchun biz oyoq tizza bo'g'imlarimiz kuchli bo'lishi kerak. Yana yozamiz, oyoq suyaklarimiz, to'g'rimi? Demak, oyoqni leg deymiz. Leg, ya'ni bu umumiy oyoq, ya'ni sonlarimiz hisoblanadi. Leg muscles. Yana knee joints, ya'ni tizza bo'g'imlarimiz kuchli bo'lish kerak. Mana yozdik. Yugurish sporti uchun. Devolushinga keldik. Read and complete, use the words in the box. To'ldiring. Qutu ichidagi so'zlardan foydalaning. Hi Mike, guess what? Qara Mike, o'ylab ko'rchi. I went to the Hawaii. Men Gavayga bordim. Demak, topchi, men qayga bordim? Gavayga bordim, deyapti. So did I, men ham. I demak, go to Hawaii. Xo'p, ikkinchiga when qo'yamiz. When, ya'ni qachon bording Gavayga, deyapti. When so'zini qo'yamiz. Ikkinchisiga, uchinchisiga I went in February, ya'ni men fevralda bordim, deyapti. It was hot, issiq edim. I went in March, it was hotter. Men martda bordim, ya'ni ham issiqroq bo'ldi. Did you go scuba diving? Ya'ni scuba divingga bordingmi, sho'ng'ishga, deyapti. No, I didn't qo'yamiz. 4-ga I didn't, I went windsurfing qo'yamiz. 5-ga men shamolda suzishga bordim. I didn't go windsurfing. Yo, men windsurfingga bora olmadim. Did you go hiking? Oxirgisi, demak, hikingga qo'yamiz. Sen piyoda yurishga bordingmi? Yes, I did. Ha, I went hiking on a volcano. Men vulqonga piyoda yurib bordim. Vulqon bo'ylab, vulqon ko'rish uchun, deb to'g'rilas.
İkinci başkalarını. Look at activity one. Put the words in order. Then match to the answers. Sözlerine uz örneği koyun ve savunlara cevap verin deyilgen. Birinci namını da bacarıldı. When did Tina go to Hawaii? Tina kaçan Hawaii'ye bordu? Hop. Bunun cevabı demek B iken. She went in February. O fevralda bordu bana. Kengisi. Did Mike go to Hawaii in March? Xuddi shu aytganimda yozib qo'ying. Did Mike go to Hawaii in March? Hawaii'ga Mike mart oyida bordimi? Bunga sirasi javobini yozib ketamiz. Mike u yerga Hawaii'ga qachon borganini aytganda fevralda edi. Demak bunga javobi martda borgan. Mike martda borganmidi? Ha, martda edi, issiqroq oyda deb javob bergan, to'g'rimi? Xo'p, bunga yes he did, ya'ni A javobini qo'yamiz 2-ga. A javobini qo'yamiz. 3-uncisi What did Tina do in the ocean? Shu tarzda yozamiz. Tina okeanda nima qildi? Okeanda. Xo'p. Windsurfing qildi. Y-ni qo'yamiz 3-uncisiga. Ya'ni shamolda suzish sportini bajardi. 4-uncisi. Did Tina go to scuba diving in Hawaii? Shu tarz yozamiz. Did Tina go scuba diving in Hawaii? Scuba divingga bordimi Hawaii'ga borganda? Bunga javob no, she didn't. D'ni qo'yamiz. O'zi bilan to'g'risi turibdi. Yo'q, u bormadi. Xo'p, keyingisi. What did Tina do on volcano? Shuni yozamiz. What did Tina do on the volcano? Tina volcano, ya'ni vulqon atrofida nima qildi? She went windsurfing deb yozsa bo'ladimi? Yo'q, she went hiking, ya'ni C javobini qo'yamiz. U piyoda yurdi. Tushunarligi. Mana demak 2-ga A, 3-ga I, 4-ga D, 5-ga C qo'yib, gaplarni xuddi yuqorida o'qiganimdek to'g'ri holatda yozib chiqasizlar. 3-uncisi complete sentence about this unit. Bu unit haqida gaplaringizni to'ldiring. Birinchisi name 10 outer sports. 10-ta tashqarida o'ynaydigan sportlar nomini ayta olaman. Talk about activities people did last year and last month using did and when. Did va when'dan foydalangan holda o'tgan vaqtda, o'tgan oyda odamlar qilgan ish faoliyatlarini gapirib bera olaman. Bu sal qiyinroq, shuning uchun X qo'ydim. Ask and answer questions using did and when did. When did diddan foydalanib odamlarga savol bera olaman. Bu ham sal qiyinroq. Be safe. Qana qilib demak, havo xavfsiz bo'lishni bilaman. Xavfsizlik qoidasini bilaman. Think and write about an unusual sport and how to play it. Va o'sha noodatiy sportlar haqida fikrim bor. U haqda fikrlay olaman va u haqda uni o'ynashni, qanaqa o'ynashni tushunaman. Albatta o'rgandik rasmga qarab. 6-chi my favorite part of this unit was. Mening yoqtirgan qismim qaysi qism bo'ldi? Shuni yozishimiz kerak. Masalan, menga mana shu birinchi mashq yoqdi, 72-bet, 74-betda shuni yozib qo'yaman, 74-bet. Birinchi mashq deb yozib qo'ysam, buni bajargan bo'laman.
Başka bana doyum gidik. Uşa bizden avtorlarımız fikrimizi soruyor. Şunun için şunu kam yazsak fayda buladı. Şimdi review'nu kam burada tüketip koyamız. Şu bulan bu türlü bu kitapla hayırlaşarken biz bana tüketerken biz ahir günü tekken. Hop. Yukarıda otgan spor turlarımızda mana shu yerga qutucha ichidagi so'zlarni qo'yarkanmizda mana shu yerda va keyin gaplarni to'ldirar ekanmiz. I'm surprised that I liked rowing. Men hayajonlandim deyapti. Menga rowing ya'ni eshkak ish juda yoqdi. Usually I don't like boats. Odatda menga qayiqlar yoqmaydi. And I didn't like canoeing. Menga eshkak ish ham yoqmaydi. Kings, Iris was last Friday. Iris was because she didn't go. Hop, so'zlarni qidiramiz. Surprised ketgan. Iris was interested to say bo'ladimi last Friday because she didn't go. O'ylab. Iris was happy degan qo'yamiz. Mana o'tgan juma kuni juda ham xursand edi chunki u go-kartingga bormagandi. Mana bu yerga go-karting qo'yamiz. She likes driving the little cars. Unga kichkina mashinalarni haydash yoqib qoldi. Mark wants to go snorkeling qo'yamiz. Mana shu yerga snorkelingga borishni xohladi. He is interested qo'yamiz. U juda ham qiziqqandi chunki baliqlarni yaxshi ko'rardi. He likes scuba diving. Unga scuba diving yoqib qoldi. But he wants to try a new sport. U lekin boshqa bir yangi sport turi bilan ham shug'ullanishni xohlayapti. Kings, I am sad. Men ancha zerikkandim, g'amgin edim deyapti. Because I went windsurfing qo'yamiz mana bu yerga. Windsurfing, I think it's more difficult than surfing in a body boarding. I was excited because of the wind. Demak, men uni qiyin deb o'ylaganim, surfing va bodyboardingdan ko'ra windsurfing qiyin deb o'ylaganim, lekin juda ham hayajonlanarli bo'ldi. Chunki shamol bizni hayajonga soldi deyapti. Keyin esa Jill is tired qo'yamiz. Jill charchabdi because she went hiking on a mountain. Tog'ga piyoda yurib chiqibdi. Demak, piyoda yurish ya'ni shunaqa sporti bor-da aytdim. She wants to go to bed. Shuning uchun uxlagani yotishni xohlayapti. Shunday qo'yib chiqamiz. Endi bu yerdan sport turlarini topishimiz kerak. Mana snorkeling turibdi. Go-karting turibdi. Hozir so'zlar mana happy turibdi, xursand bo'lish. Yana rowing qo'yilgan, surprised qo'yilgan, interested turibdi mana bu yerda. Tired, windsurfing. Demak yana hiking yana qolgan bo'lsa top qo'yamiz. Demak, bo'yiga ham chiqishi mumkin. Good, hozircha shu. Agar qayerda qolib ketganmiz, o'zimiz topib qo'yamiz, vaqt ko'p ketmasin. Endi keyingi mashq qilamiz. Read and match, o'qing va solishtiring deyilgan ikkita tomonni birlashtiramiz. They are laughing. G ni qaraymiz. Because the story is funny. Chunki hikoya qiziqarli edi. Keyingi esa Nina is surprised. Nina hayajonlangandi. Because there is a rabbit in the hat. Ya'ni shlyapada quyoncha bor edi desak ham bo'ladi. Yana bir o'ylab ko'ramiz. Nina is surprised ga demak, Dini qo'ydik, chunki shlyapada quyon bor ekan dedik. 2 ga D qo'yamiz. Buni kattaroq qilib pastga yozamiz. 3 ga. Why is lion worried? Lion nima uchun xavotirda tushdi? Chunki u o'qimagandi. A'ni qo'yamiz. Imtihon bo'lishdan oldin o'qimayotgan ekan. 4-inchisi Mary hayajonlangandi. Juda ham hayajonlanga to'ldi. Chunki it's her birthday deb ko'raylik. Uni tug'ilgan kuni mana shu tushadi. 5-inchisi we didn't go-karting last Sunday. Biz o'tgan yakshanba kuni mashina sportiga bormadik. 6-inchisi what did Kayla do last Friday? Kayla o'tgan juma kuni nima qildi? She went trampoline. U trampolinga bordi. 7-inchisi when did they go swimming? Ular suzishga qachon borishdi?
They went last spring. See de turib mana shu tarzda yozib chiqilayotgan bahorda borishdi. Uchinchi mashqlarimiz read and answer the questions. O'qing va savollarga javob bering. Four friends did four different activities last July. O'tgan iyulda to'rtta do'st to'rt xil faoliyat bilan shug'ullanishdi. Henry didn't go hiking, rock climbing or bodyboarding. Henry hiking, cho'qqiga chiqish, piyoda yurish va bodyboarding bilan bodyboardingga bormadi. Nancy esa cho'qqiga chiqish, kanoe ya'ni eshkaga eshish va piyoda yurishga bilan shug'ullanmadi. Mick esa eshkaga eshish, toqqa chiqish, ya'ni o'sha yuqorida nima dedik? O'sha toqqa chiqish xullas va bodyboarding bilan shug'ullanmadi. Ellen esa bodyboarding, eshkaga eshish va piyoda yurish bilan shug'ullanmadi. The person who went canoeing was scared. Ya'ni eshkak eshish bilan shug'ullanuvchi odam, shug'ullangan odam qo'rqib ketganda, bodyboarding bilan shug'ullangan odam hayajonlanib ketganda va rock climbing, ya'ni cho'qqiga chiqish bilan shug'ullangan odam qiziqqandi va piyoda yurish bilan shug'ullangan odam juda ham baxtli, ya'ni xursand bo'ldi, deyapti. Did Henry go rock climbing last July? Henry o'tgan iyulda rock climbingga bordim. No, he didn't. He went canoeing. Yo'q, u eshkak eshishga bordi. Did Nancy go bodyboarding last July? Nancy o'tgan iyulda bodyboardingga bordimi? Nancyni qaraymiz. Bodyboardingga bormagandi. U rock climbingga, canoeingga, hikingga ham bormagan. Demak, Nancy no, she didn't deymiz. Bu qiz ismi. No, she didn't. Va u nimaga bordi demak? Javobini yozib qo'yishimiz kerak. Demak, Nancy bodyboardingga iyul oyida bordimi deganga ha deymiz. Chunki Nancy qarasak rock climbingga bormagan, canoeingga bormagan, hikingga bormagan. Qolgan sport esa bodyboarding. Shuning uchunga borgan ekan. Shuning uchun yes, she did deymiz. Yes, she did. Agar birinchi xato qilgan bo'lsam uzr, oldin o'ylab ko'rmabman. Ha, u bordi. Hamda shu mashqqa bog'lab ketamizda. Bodyboardingga kim borgan edi? Hayajonlangan ekan. Demak, u Nancy ekan. Mana shu 6-chiga ham birato'la o'sha javobni yozamiz. Who was excited last July? Why? Nancy deymiz. 6-ga javobi. Keyingisi, 3-chisi. What did Mick do last July? Mick o'tgan iyulda nima qildi? Mickga qaraymiz. Kinoyga bormadi, rock climbga bormadi, bodyboardingga bormadi. Demak, hiking qilgan. Demak, yozamiz. Hiking deb yozib qo'yamiz qisqa qilib, mana. He went hiking desak to'liq bo'ladi. Mana. Endi yuqorida savol. The person who went hiking was happy. Kim hikingga borgan bo'lsa, xursand edi. Pastdagi javoblardan qaraymiz. Savollarda shu bormidi? Yo'q ekan. Endi keyingisiga o'tsak ham bo'ladi. What did Ellen do last July? O'tgan iyulda Ellen nima bilan shug'ullandi? Ellenga qaraymiz. Bodyboardingga borgan, bormagan, canoeingga erishmagan, hiking qilmagan. Endi qolgan sport rock climbing turibdi. Bunga he went rock climbing deb yozamiz. Ellen demak Ellen o'g'il bolaning ismi. He went rock climbing deb yozib qo'yamiz. 5-chisi, who was scared last July? O'tgan iyulda kim qo'rqib ketdi? Qaraymiz mashqa. Scaredga kim canoeing qilgan bo'lsa o'sha qo'rqib ketgan. Endi yuqorini qaraymiz. Kimda canoe qilish sporti yo'q?
Henry'di. Endi shunga 5-inchisiga Henry was scared deb yozib qo'yamiz mana. Was scared. Boshqa yerda yozaman to'liq qilib. 5-inchiga demak Henry was scared. Oldu bu yanda cevap çıkandı. Nancy idi, doğru mu? Nancy was happy diye yazıp koyamız. Ask the questions about you. Endi özünüz hakkınızı savunla cevap verin diye. What are you feeling now and why? Hazır özünüz kanda skul yapsız. Ben de mi uçun? I'm feeling... mesela I'm feeling tired. Ben çarçok skul yapmam. Uzun yazıyorum bana. Because cevabını yan veremem. Because... I did lesson. Ders tayyorlab charchadım shuning uchun mana. Yana kimdirlar o'zim xursand his qilyapman deyishi mumkin. I am feeling happy because nima uchun do'stingiz bilan o'ynagan bo'lishingiz mumkin. Is your friend happy? Why or not? Do'stingiz xursandmi nima uchun? Nima uchun emas? Demak, I think he's happy. Do'stim bilan ozgina oldin gaplashdim telefonda. U juda xursand edi chunki ertaga uni tug'ilgan kuni ekan. Because va u sovg'a kutyapti-da xullas, shuning uchun xursand. Because her tomorrow her birthday. Mashina yozamiz mana. Keyingisi, do you like swimming in the ocean? Uchinchisi qolib ketdi. What did you do last December? O'tgan dekabr oyida nima qildingiz? Dekabrning oxirida 31 dekabr kuni yangi yilni nishonladim. I celebrate New Year with my family, oilam bilan. Yana kimda qanaqa esda qolarli voqea bo'lsa, shuni yozib qo'yishimiz kerak. 4-inchisi, do you like swimming in the ocean? Sizga okean suzish yoqadimi? Juda ham. Yes. I love. What activities would you like to do? Qanday ishlar, ya'ni qanday faoliyatlarni, ya'ni sportlar bilan shug'ullanishni yoqtirasiz? I like. Yozaveramiz mana kimga qaysi sport yoqadi. Masalan, playing football, playing tennis, yoki yuqorida o'tgan mana shu yerdagi noodatiy sportlardan canoeing, rock climbing, hiking, bodyboarding deyish mumkin. Masalan, menga scuba diving yoqadi. Suv ostini ko'rish juda qiziqaman. Scuba diving. And swimming. Shu tarzda yozishimiz mumkin. Tushunarliga. E'tiborli uchun rahmat. Vaqtimiz juda cho'zilib ketdi. Iloji boricha hamma darslarni qaytadan ko'rib chiqib, boshdan takrorlaysizlar. Hammaga omad. Hammanglar iloji boricha faqat 5 o'qinglar. Oyingizni, dadangizni xursand qilinglar va o'zingizni ham doim xursand qilib o'ynab yuring. Bye bye.